بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azizlar, savol-javoblar rukunimizda davom etamiz. Ba'zi munosabatlarimiz ham bor. Birinchi savol Telegram kanalimizga kelgan savollardan biri Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning muborak sochlari to'g'risida: soch qo'yishlik sunnatmi? Soch haqidagi ma'lumotlar haqida xabar bersangiz, degan savolni beribdilar bir birodarimiz. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning muborak sochlari to'g'risida bir qancha hadis shariflar kelgan. Shamoil Muhammadiyya degan Imom Termiziyning siyrat kitoblari bor. O'sha siyrat kitoblarida Nabiy sallallohu alayhi va sallamning sochlarining ta'rifi kelgan. Ya'ni Baro ibn Ozibdan qilingan rivoyat bor. Baro ibn Ozib radhiyallohu anhu aytadilarki, Nabiy sallallohu alayhi va sallamni qizil hullada, qizil ton kiygan hollarida ko'rdim va sochlari ikki quloqlarining yumshoqlari barobariga tushib turgan edi, degan hadis bor. Va sochlari o'ta jingalak ham emasdi va o'ta tekis to'g'ri ham emas edi. To'lqinsimon va to'g'rilik bilan orasi deydi. O'ta uzun ham emasdi, o'ta qisqa ham emasdi, degan rivoyat. Oysha onamizdan ham qilingan rivoyat, Hazrati Ali karramallohu vajhahudan qilingan rivoyatlar bor. Roviylarning nomlari o'zgarsa-da, sifat, ta'rif ma'nosida Nabiy sallallohu alayhi va sallamning sochlarini o'ta go'zal soch ekanligini, doim parvarishlab turilgan soch ekanligini bilishimiz, ko'rishimiz mumkin. To'lqinsimon bo'lgan, jingalak bo'lmagan, tep-tekis ham bo'lmagan. Sochning go'zali qanday bo'ladi? Erkak kishilarning sochi chiroyliligi nimadan ta'riflanadi desa, o'sha biroz to'lqinsimon bo'lishligi fuqaholarimizning ta'rifida sochning ziynatli ekanligiga, ahsan, go'zal ekanligiga ishora qilar ekan. Bunda mana qul sotilgan ilgari. Qul, masalan, bir odam o'zini qulini sotmoqchida ta'riflaganda aytdiki, meni qulimning sochi to'lqinsimon dedi. Keyin sotgandan keyin ma'lum bo'ldiki, sochi to'lqinsimon emas, tekis ekan. Shunda ayb, xiyorul ayb sharti bilan qulni qaytib bersa bo'ladi, degan masala bor. Aksi bo'lsa unaqa emas. Masalan, shunday edi, sochi qulning sochi tekis edi desa, sotib olgandan keyin to'lqinsimon bo'lsa, bu to'lqinsimon ayb hisoblanmaydi, go'zallik hisoblanadi. Buning ayb sifatida qulni qaytarishga asos bo'lmaydi, deyishgan. Shularni keltirishar ekan, demak, Nabiy sallallohu alayhi va sallamning muborak sochlari o'sha to'lqinsimon bo'lgan, eng go'zal soch bo'lgan va qora bo'lgan, tim qora bo'lgan. O'sha Ozib radhiyallohu anhuni ta'riflarida tim qora bo'lganligini aytilgan. Umrlarining oxirlarida bir ikki o'rinda oq soch tushganligi to'g'risida rivoyatlar bor. Ba'zi sahobalar so'rashganda, shayya batni hud deganlar. Hud surasi sochimni oqartirdi. Hud surasi yoki izashamsi kuvirot sochimni oqartirdi, degan rivoyatlar bor. Ya'ni sochning oqarishligi bu tashvishdan, dunyo g'amlaridan va oxirat tashvishidan oqarishligi to'g'risida rivoyatlarni keltirishgan. Endi soch qo'yishlik sunnatmi, degan savol. Soch musulmon insonda parvarish qilinsa, doim uni tarab, o'z holatiga qarab e'tibor qilib yurilsa, muammosi yo'q. Afzaliyat ma'nosida holatga qaraladi, degan ulamolar. Xossatan Hazrati Ali karramallohu vajhahu sunnatga eng yaxshi ergashgan zotlardan bo'lishlariga qaramasdan, soch masalasida payg'ambar alayhissalotu vassalom singari soch qo'yib yurmaganlar. U kishi sochlarini qirib yurganlar. Hatto bir rivoyatda aytganlarki, men dushmanimni qirgandek sochimni qirib yuraman, deganlar. Buni sababini so'rashganda ulamolar aytadiki,
sochning ikki tolasining orasiga g'usul paytida suv kirmay qolsa, g'usul janobatdan insonni chiqarmaydi. Shuning uchun suv muammo bo'lgan paytlar, joylar, Hazrati Ali'ning ayollarga bo'lgan ehtiroslarining kuchliligi, quvvatliligi u kishining sochlarini qirib yurishliklariga sabab bo'lgan ekan. Mana shu fuqaholarimizning masalalarga yondashishlariga qarab, soch odatiy sunnatlardan, ya'ni bu borasida kimdir sochini payg'ambar alayhissalotu vassalom qo'yganlar deb qo'ysa va uni yaxshi parvarish qilsa, boshqa din vakillarining sochlariga o'xshatib qaza qildirmasa, bir qismini olib, bir qismini qoldirib shunaqa ishlarni qilmasa, chunki bunaqa ishlardan qaytarilgan. Va sochini doim parvarishlab, yog' bo'lsa yog'lab, bugungi kunda ya'ni bugungi kunda tozalov, shampun, mampunga o'xshagan chiroyli narsalar bilan yuvib, tozalab, tarab yurishsa muammosi yo'q. Lekin bir kishi yo'q, qirib yuraman, menga ham bu g'usul ma'nosida shu qulayroq desa, unga ham hech muammo yo'q. Bu niyatiga qarab har bir inson o'zini amaliga yarasha olaveradi. Uni qilgan ham qilmaganni, qilmagan ham qilganni malomat qilmasligi kerak. Islomda muhim ahamiyatli narsa ittifoqlik hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sochlarini tabarruk qilishlik masalasi ham bor. Shu mavzuni ichida keladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam umrlarida ikki marotaba sochlarini oldirganlari rivoyati bor. Ya'ni o'sha umrada haj marosimida Nabiy sollallohu alayhi vasallam sochlarining bir tomonini oldirib, bir tutamini olib turib, Sa'd ibn Mu'oz radhiyallohu anhu ni chaqirib qo'llariga berganlar. Bu sanga deganlar, qolganini bo'lib berganlar. Sahobalar tabarruk ma'nosida Nabiy sollallohu alayhi vasallamning sochlarini ya'ni talab talamosh qilib olishgan. Xolid ibn Valid radhiyallohu anhu ning dubulg'alarining shu peshona tomoniga Nabiy sollallohu alayhi vasallamning sochlarini qo'yib yurganliklari haqida rivoyatlar bor. U kishidan so'ralganda Xolid ibn Valid aytganlarki, "Men jang maydonlarida yengilmasligimni Nabiy sollallohu alayhi vasallamning sochlarini barakotidan deb bilaman." degan rivoyatlarni qilishgan. Ba'zilar tabarrukot masalasida hadislarning zohiri bilan islom ummatining tarixiga ters gaplarni gapirishlari to'g'ri emas. Nabiy sollallohu alayhi vasallamning muborak badallaridan ajrab chiqqan ter, qon, soch masalalarida sahobalar o'ta hassos bo'lishgan. Nabiy sollallohu alayhi vasallamning narsalarini tabarruk qilish ma'nosi juda ko'p rivoyatlarda kelgan. Hatto o'sha Madinada qurg'oqchilik bo'lgan paytida Hazrati Umar radhiyallohu anhu Hafsa onamizdan Nabiy sollallohu alayhi vasallamning muborak to'nlarini, kiyimlarini iltimos qilib so'rab olganlar va o'sha istisqo namozini o'qigani chiqqanda o'sha to'nni kiyib olib tabarruk ma'nosida duo qilganlar, o'sha qilinish kerak bo'lgan hamma ishni qilganlar. Vasila qilish kerakmi? Vasila sifatida Abbos radhiyallohu anhu ni sizni vasila qilaman deganlar. Shu joyda vasila masalasiga biroz urg'u, ya'ni ishora berib ketay ilmiy ma'noda. O'lganlarni vasila qilib bo'lmaydi deganlar mana shu hadisni rivoyat qilib keltirishadi. Ya'ni Nabiy sollallohu alayhi vasallamni tirikliklarida biz vasila qilardik. Endi sizni vasila qilamiz deb Abbos radhiyallohu anhu ga Hazrati Umar iltimos qilganlar, u kishini vasila qilib duo qilganlar va yomg'ir yoqqan. Shuni dalil qilishadi. Biz ulamolar aytadiki, yo'q. O'lgan Nabiy sollallohu alayhi vasallamni vasila qilishlikni hamma ummat bilardi. Bunda ixtilof yo'q edi. Ixtilof tirik odam payg'ambardan boshqa odamni ham vasila qilsa bo'ladimi degan gapda ixtilof bor edi. O'sha ixtilofni oldini olish uchun Umar Abbos radhiyallohu anhu ni endi sizni ham vasila qilamiz deb u kishini vasila qilganlar deyiladi. Bu ixtilofli mavzu, lekin bor mavzuda ixtilof qilayotgan taraflar insof qilish kerak. Dalili bor odamlarni malomat qilmasligi kerak. O'sha paytda payg'ambar alayhissalotu vasallamning to'nlarini tabarrukan olib, uni kiyib va tabarruk qilib ma'nosida istisqo namozini o'qiganlari va bu namozning ortidan yomg'ir yoqqanligi to'g'risida rivoyatlar bor.
hozirgi kunda ham mamlakat butun dunyoda Nabiy sallallohu alayhi va sallamning soch shariflari, mo'yi muborak deydi, bor. O'sha ma'lum bir oilalar olib yuradi uni yoki Usmoniy xilofatidan qolgan tabarrukotlarning ichida bunga o'xshagan narsalar bor. Bular o'shandan yordam so'rash ma'nosi yo'q, tabarruk ma'nosi bor. Ulug' zotlarning qoldirgan meroslari sifatida ehtirom, e'tibor qilish ma'nosi bor. Mavzuni ichiga kirishmaymiz. Demak, soch masalasi shu. Sunnat ma'nosida buyruq yo'q, ta'kidlangan sunnat emas, lekin sochi to'zg'ib, har turli e'tiborsiz tashab, tarvaqaylab ketgan odamlarni malomat qilganlari, ya'ni bunday qilib yurma, sochingni tekisroq qilib, tarab bir narsa qilib qo'yinglar buni degan takliflari bor. Bir odam kelib, xotinim menga yaxshi muhabbat qilmaydi deganda, o'sha yuvintirib, cho'miltirib, xotinga ayol o'zining ayoliga nisbatan go'zal ko'rinishlik ham lozimligini o'rgatganlari to'g'risida hadis shariflarda ma'lumotlar bor. Bir odamning sochi oppoq bo'lib ketganini ko'rib, buni sochini bir narsa o'zgartiringlar deganlar. Uning o'sha sochini bo'yash, xinoga bo'yash yoki xinoning ichiga qora rang aralashtirib, xinoga aralashgan rang bilan sochini bo'yashlik to'g'risida rivoyatlar bor. Rivoyatlarning ixtilofi bor. Qoraga bo'yash mumkin emas deganlar bor, mumkin deganlar ham bor. Jumhurning gapida mumkin emas quvvatliroq, lekin ba'zilar joiz bo'ladi degan hadislardan kelib chiqqan ma'nolarga ko'ra. Soch haqida qisqaroq ma'lumot shulardan iborat. Bir profildan savol berdilar sochga aloqador mavzuda. Mucci nabi bu muccina degan profildan aytyaptilar. Ehtirosning sochga aloqasi bormi deyaptilar. Ehtirosning sochga aloqasi bor, g'usulga aloqasi bor. Ehtirosli odam ko'p janobat bo'ladi. Ya'ni ayollar masalasida ko'p janobat bo'lganliklari uchun g'usulga ko'p ehtiyojlari tushgan. G'usul qilishlik vojib. Namoz o'qish kerak, Qur'on o'qish kerak, ibodatlar uchun g'usul shart. O'sha g'usulni ko'p ehtiyoji tushganligi uchun sochlari qalin bo'lgan Hazrat Ali'ni baquvvat bo'lganliklaridan soch qalin bo'lgan. Oddiy suv bilan shunda ustidan quyib borsa soch tagiga yetadigan darajada emas. O'shaning uchun g'usulda qiynalmaslik sababidan sochni olib tashaganlar. Sochni qirib yurar ekanlar, g'usulga qiynalmaydilar. Ko'p janobat bo'ladilar shu sababdan sochni olib tashlashlik u kishining hayotlarida yengillik talab qilish ma'nosida bo'lgan. O'sha ma'noda ehtirosning sochga aloqasi bor. Xo'p. Bir birodarimiz Islombek degan birodarimiz kabutar go'shti halolmi debdilar. Kabutar go'shti albatta halol, halol qushlardan hisoblanadi. Faqat uni ovlash, uni tutish masalalarida ko'p odamlar e'tibor bermas ekan. Ba'zilar kabutarni ushlab bismillah Allohu akbar deb kallasini uzib olar ekan. Bo'lmaydi bu. Kallasini uzib olsa halol bo'lmaydi, harom bo'ladi. Har bir jonliqni o'tkir kesuvchi asbob bilan kesish kerak. Bismillah Allohu akbarni aytib kesib ya'ni uni qurbon qilish kerak. Bo'lmasa kallasini uzib olgan kabutarni go'shtini yeb bo'lmaydi. Ovlaydigan odam miltiqni otadigan bo'lsa, avvalo o'qni bismillah Allohu akbar deb o'qlash kerak. O'sha esdan chiqib qolmasligi uchun yoki otayotgan paytida bismillah Allohu akbar deb otish kerak. O'shanda ham otgan paytingizda yarador bo'lib tushdi. Ushlagan paytingizda u yarador hali o'lmagan. O'lmagan bo'lsa uni bismillah Allohu akbar deb yana bir o'tkir narsa bilan so'yib olish kerak. Otdingiz to qo'lingizga tushguncha u o'lib qoldi. O'q bilan bismillah Allohu akbar bilan otgansiz, u halol bo'laveradi. O'sha narsalarga qarash kerak. Ov masalasida ovchilik bilan shug'ullanadigan odam ovchilikning fiqhini bilib qo'yish kerak. Shuni bilmasdan ovchilik qilib yurgan odamlarga ham buni ogohlantirish kerak. Ovda juda nozik masalalar ko'p. Masalan, kabutarni otdingiz, bismillah Allohu akbar bilan otdingiz, u yarador bo'lib suvga tushdi. Va to uni ushlab olguningizga qadar suvda o'lib qoldi. Uni ham go'shti halol bo'lmaydi. Nimaga?
siz otganda o'ldimi u yoki suvda bo'kib o'ldimi? Uni bilmaysiz. Agar suvda bo'kib o'lgan bo'lsa harom bo'ladi. Mana shunaqangi masalalar bor. Lekin kabutar go'shtining o'zi halol ekanligi aniq, uni o'sha shar'iy zabih bilan, ya'ni shar'iy tazkiya bilan suyib yeyishlikda ya'ni muammo yo'q. Eng ojiz banda degan birodarimiz ustoz Abdulloh Buxoriy deganlari adashmasam shayx rahimahullohga mana shu payg'ambarimiz alayhi salomni vasila qilish masalasidagi gapidan tuhmat qilganmidi deyaptilar. Uning payg'ambar alayhi salotu vasalomning vasila haqidagi hadislar to'g'risidagi gaplarini men to'la-to'kis eshitmaganman. U haqida munosabat hozir bildirsam to'g'ri bo'lmaydi, lekin Abdulloh Buxoriyning katta-katta ulamolarga nisbatan tuhmatlar uyushtirib tarqatganligi to'g'risida aniq, ochiq, oydin dalillar bilan raddiyalarim bor meni. Bu Abdulloh Buxoriyga o'xshagan o'zidan boshqalarini hammasini yo murtad, yo dajjol, yo saroy mullasi deb ummatni faqat menga ergashsanggina najot topasan degan ijtimoiy ong shakllantirib yurgan odamlardan ekanligi isbotini topgan. U vafot topib ketdi. Biz uning shaxsiyati to'g'risida, uning nomusi, uning iffati, mu'minligi to'g'risida gapirmaymiz. Alloh rahmat qilsin deymiz. Lekin uni faoliyati, xatolari to'g'risida gapiramiz. Ummatning ichida ma'lum bir kichkina jamoani adashtirib, ularni radikal tushunchalarning qurboniga aylantirib va o'zlarining siyosiy maqsadlari uchun foydalanishda juda katta o'sha din dushmanlariga xizmat qilib bergan odamlardan biri edi. Hozir tirik bizni kuzatib yurgan, ichimizda yurgan odamlar bor. Men doim aytayapman, bularda haligi samimiylik, xolislik, qalbi tozalik xususiyatlar ko'rinmaydi. Mana bittasi Amerikada yuradigan Abu Umar degan bola bor, Toshkentlik bola. Ba'zi tashvish muammolarida iltimos qilib turgani bilan bizga, masalan, menga shaxsan ba'zi narsalarda maslahat olib yurardi. Keyinchalik o'sha Abdulloh Buxoriyni ulamolar to'g'risidagi tuhmat, bo'xton gaplarini tarqatib, Hazrat rahimahullohni, Shayx Butiy rahimahullohni, Yusuf Qardoviy hafizahullohlarni saroy mullasi degan ma'nodagi gaplarini tarqatib, bizni ko'zimizga cho'p tiqqani singari harakat qilib yurgan edi shu Abu Umar. Shu isbotlab berib, unga raddiyani ilmiy asosda berganimizdan keyin chiqib ummatdan uzram so'rashgani yo'q shular. Hozir yana orqadagi hamma xiyonat, bo'xton, tuhmat, sharafsiz, binomiz gaplarini shundoq ustuni berkitishib, yangi mavzularda yana ayb qidirib yurishibdi. Qachon bular xato qilarkin, xato qilsa mana ko'rdinglarmi sizlar xato qildinglar deb avvalgi ayblarini bekitish uchun harakat qilayotgan Yusuf alayhi salatu vasallamni akalarining hunaridagi odamlar. O'sha Abu Umar nomini aytishim sababi ummat ogoh bo'lish kerak. Bular Abdulloh Buxoriyga o'xshagan, mana hozirgi kundagi Abdulloh Zufarga o'xshagan ummat ichidagi viruslar bular. Ya'ni faoliyati virus, shaxsiyati mu'min ekanligi, biz ularning haqqida istig'for va vafot topganlariga rahmat tilashligimiz, bu bizni iymoniy burchimiz, lekin faoliyatlari din ma'nosida, shariat ma'nosida o'ta xatarli faoliyatlar edi. Bularni isbotini aytganmiz. Vasila masalasida ham ularning insof doirasida suhbat qilmasliklari aniq. Buti rahimahulloh haqlaridagi Muslimda kelgan rivoyatga bergan javoblarini umuman yomon ko'rsatib, xunuk ko'rsatib gapirganlari, ya'ni shar'iy asosdan umuman chekinib gapirganlarini isbotlaganmiz Abdulloh Buxoriyni. Ularni din ma'nosida gaplarini olish to'g'ri emas. Ya'ni ular dindan siyosiy maqsadda foydalangan odamlar. O'zi yashayotgan joyga, o'zi borib boshpana olgan odamlarga, o'sha Turkiyada yashagan milliy istixborot tashkiloti bor Turkiyada, MIT. Milliy istixborot tashkiloti bilan kelishib ishlaganlari to'g'risida aniq, ochiq, oydin dalillarimiz bor. Bular o'sha din, soqol qo'yishligi, jubba kiyishligi, har turli musulmonlarga dindan, oyatdan gapirib ko'rinishligi Turkiya mamlakatidagi milliy istixborot tashkilotining manfaatlari uchungina xizmat qilgan.
ularning manfaatlari bo'lgandan keyin, ya'ni foydalanib bo'lishgandan keyin uni qurbon bo'lib ketishligidan ko'z yumishgan. Go'yo xuddiki ogohlantirib qo'yishgan, siz haqingizda suiqasd xavf xatari bor deb, lekin qo'yib berishgan. Uni olib buni urdiganga o'xshagan. Shunaqa vaziyat bo'lgan, buni har joyda, har qanday vaziyatda men siyosiy maqsad bo'yicha ishlatilganligini ham, diniy matnlar bo'yicha ham bahs munozaraga tayyorman. Bular shar'iy ma'noda xolis dinga xizmat qilishlik maqsadi bilan faoliyat qilgan odamlar emas. Qalbidagi ishiga biz hokim emasmiz. Lekin qilayotgan ishidan kelib chiqqan natija juda ko'p musulmonlarning tashvishga, muammoga kirishligiga sabab bo'lgan, hozir ham bo'lyapti. Ularning gapiga quloq solganlar hozir ham muammolarga duch kelyapti. Albatta, muammo musulmon uchun yaxshilik, xayriyat. Shariat, ya'ni musulmon yutqazmaydi, lekin shariatga muvofiq ishlardagi musibatlardan ajr umid qilinadi. O'zingiz xato ish qiladigan bo'lsangiz, buning orqasidan kelgan musibatlar kafforat bo'lishi mumkin xatolarimizga, lekin ko'zimizni ochib o'nglashimiz kerak. O'zimizni to'g'rilashimiz kerak. Qilgan ishimiz xato ekanligini anglab yetishimiz kerak, e'tirof qilishimiz kerak va to'g'ri yo'lni keyin tanlab o'tishimiz kerak. Kamoliddin Sayfiddinov degan birodarimiz, cherkovda abdelka qilish, ya'ni ustachilik qilish joizmi debdilar. Musulmon odamga joiz emas. Musulmon odam boshqa din vakillarining ibodatxonalarini qurish, ta'mirlash ishlarida mutlaqo ishlashi to'g'ri emas. Harom hisoblanadi. Boshqa din vakillarining cherkovlarini qurish ularning diniga yordam berish hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo bunday amallardan islom ummatini qaytargan. Ya'ni bu ishlar harom ishlardan ekanligini ummat ijmo qilgan. Boshqa din vakillarining ibodatxonalarini qurishlik to'g'ri emas. Uyni qurish, ijtimoiy katta bir masalan deylik, idoralarni, boshqa bir dunyo matolariga o'xshagan narsalarni tayyorlab sotish muammosi yo'q, lekin ularning diniga yordam beradigan ishlarda musulmon odam ko'mak beruvchi bo'lmaydi. Boshqa ish topish kerak. Abdulaziz Karimov degan birodarimiz, soch ekish joizmi debdilar. Bu takalluf ma'nosi bor, ya'ni taklif qilingan ish emas bu, lekin ektirsa zarari yo'q. Ya'ni go'zal ko'rinish uchun yoki soch ma'nosida ektirishligi joiz, xuddi sochni bo'yash joizlikka o'xshagan. Lekin ulamolar mana shu masalalarda, sovchilik masalalarida bunga o'xshagan narsalarni berkitmaslik kerakligini aytadi. Masalan deylik, bir qizni sochi oqalib ketgan, bo'yatgan. Sovchilar kelgan paytida qizni aybi sifatida sochi bo'yalgan ekanligini aytish kerak. Erkakni ham shu. Kuyov ham, bo'lajak kuyov ham sochim oqidi, men qoraga bo'yatganman deb aytib qo'yishligi kerak. Agar bo'yashlik bo'yagan bo'lsa. Ektirgan odam ham shu, sochim to'kilib ketgan edi, ektirganman deb qo'yishligi kerak. Chunki shu narsa ayb hisoblansa, ertaga bu masalalarda haligi aybini berkitib, o'zining fikrini o'tkazib olganlik gunohidan soqit bo'ladi. Shuning uchun buni e'lon qilib qo'yish kerak. Xolid Sayfulloh degan birodarimiz, bizning mazhabda soch soqolni qora hannoga bo'yash joizmi? Bizni mazhab ham jumhurga kiradi. Qoraga bo'yashlikka ijozat yo'q bizni mazhabda. Lekin o'sha qop qoraga bo'yashga ijozat yo'q. Qora rangga xinoni aralashtirib, biroz o'sha shokolad rang deyiladi-yu, shokolad rangga aylantirib bo'yasa bo'ladi. Bunda siz xinoga bo'yaganman degan niyatni qilasiz, haqiqatan xino aralashgan bo'ladi. Unga joiz. Eng ojiz banda degan birodarimiz, ustoz inglizcha bilmayman-u, pop box degan soch turmagi joizmi debdilar. Pop box bo'lmasa kerak, menimcha pol box bo'lsa kerak. O'sha sochlarni turmaklash, sochlarning ya'ni vaziyati boshqa g'ayri dinlarda moda bo'lgan shakllarga musulmon odamlar ya'ni taqlidchi ergashuvchi bo'lmasligi kerak. Biz o'zimizni modamizni,
o'zimiz uchun ibodatimiz uchun ma'qul bo'lgan modalarni topishimiz kerak, qilishimiz kerak. Hozir misol uchun shimlar chiqyapti, o'sha Yevropani shimlari, tor shimlar, haligi nima deydi, sigaretka deydimi, o'shunaqa shimlarni kiyib yuribdi bizning musulmonlarimiz. Vaholanki namoz uchun shalvarga o'xshagan hozir modalarni topsak bo'ladi, axir qilishimiz kerak, shu dizaynerlar shu bilan shug'ullanish kerak. Hozir ba'zi dizaynerlarni ko'rsangiz, shariat nuqtai nazaridan qozilik, muftilikni talab qilishyapti. Ve sen dizaynersan, dizaynerligini qil, islom uchun, ummat, musulmonlar uchun foydali narsa o'ylab top, muftiylarga muftiylik ishini qo'yib ber. Ular shunga o'qigan, bular o'sha mas'uliyatni ular o'ziga javob beradi. Sen o'zingni ishini qil deyishimiz kerak. Shunda ummat zafar topadi, g'alaba qiladi. Ummatning oqsaydigan mavzulari o'zi bilmagan mavzuga kirib olib da'vo qilishlikda. Soch masalasi ham shu, polboks. Ba'zilar qaza mas deyapti, ba'zilar qaza deyapti. Payg'ambar alayhi sallallohu alayhi vasallam qazadan qaytarganlar. Qaza sochning bir qismini olib, bir qismini qoldirish. Bu joiz emas. Buni ixtilofi bor. Bu qaza emas, bu qaza degan gaplarga kirishmayman, lekin o'sha haj qilgan, umra qilgan odamlar soch oldirishlikda sochning hammasidan bir qismdan olishligi sunnatga muvofiq shu. Ba'zisini olib qo'yishlik bu ya'ni ixtilofli mavzu. Qaza deydi ba'zilar, ba'zilar qaza emas deydi, lekin ixtilofdan chiqishlik uchun bir tekis oldirishligi afzal bo'ladi. Xolid Sayfulloh birodarimiz pol boks deyiladi debdilar. Bu kishi ham javob aytib qo'ydilar. Ikrom Ikromov degan birodarimiz domla o'tkir bolta bilan chopish mumkinmi debdilar. Kabutar haqidagi savolga yana izoh so'rayaptilar. Chopish emas, so'yish mumkin. Deng, chopganingizda u so'yish ishi emas, ko'proq zarba bilan urganga o'xshagan holat bo'ladi. Lekin o'sha o'tkir narsa bilan kesish, uni udar bilan urib kesasizmi, bismillah, Allohu akbar deb tortib kesasizmi, xullas o'sha shar'iy tazkiya hosil qilish bilan joiz bo'ladi. Oyatulloh Hamidov degan birodarimiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Qora aka, kechasi uxlashga yotgan odam yolg'iz o'zi bo'lsa, tungi kiyim yoki trikoda uxlay olmasa, ya'ni issib bezovta bo'lsa, ichki kiyimni o'zida uxlasa ham bo'ladimi? Men bir do'stimga bo'lmaydi degan edi. Men xato aytdimmi deb o'ylab qoldim debdilar. Yaxshi, siz shunaqa savollar savol o'zi ko'rinishidan oddiyga o'xshaydi, lekin savolda ahamiyat berish kerak bo'lgan mavzular bor. Ya'ni bir odam o'zi bilib bilmasdan turib bu bo'ladi, bu bo'lmaydi deb yuborishlikka shoshmaslik kerak. Chunki shariat insonning shaxsiy tushunchalari ustiga qurilmagan. Bu bo'ladi, bu bo'lmaydi deb ko'p odamlar shariatni og'ir, qiyin ko'rsatib qo'yishligiga sabab bo'ladi. Shuning uchun bilgan mavzularda aniq ishonchi bor, ixtilofi yo'q mavzularda gapirsa, da'vat qilsa, odamlarga haq nohaqni gapirsa bo'ladi. O'zi bilmagan mavzuga kirib olib, bu haqni gapirmayapti, bu botil gapirdi, bu to'g'ri, bu noto'g'ri deyishlik yaxshi emas, manfaat bermaydi u. Qaytanga musulmonlarga zarar yetkazadi. Kechqurun yotishlikda inson o'zi uchun yengil kiyimda yotishligi yoki kiyimsiz yotishligi to'g'risida ixtiyoriy. Alloh subhanahu va taolo insonning badanida avrat joylar borligini e'lon qilishdan tashqari vaqtlarning ham avrat vaqtlar borligini e'lon qilgan. Nur surasida Alloh alam kelgan, ya'ni peshindan zohira vaqti, peshindan to asrgacha bo'lgan paytda ham oila a'zolaringiz siz yotadigan yotoqxonaga ruxsat so'rab kirish kerak. Nimaga? O'sha payt avrat vaqt hisoblanadi. Arablarda o'sha issiq qaynoq zohira paytida, qaynoq paytida odamlar yalang'och uyda yotishi mumkin. So'ramasdan kirib kelsangiz, yalang'och odamning ustiga kirib kelib qolasiz va bu noqulay bo'lishligini Alloh subhanahu va taolo e'tiboridan
musulmonlar uchun avrat bo'lgan vaqtlarni ham belgilagan. Mana shu oyatdan kelib chiqadigan ma'no nima? Yalang'och yotish mumkinligiga dalolat qiladi. Mumkin, ya'ni odam issiqda o'zi isib yotibdi, albatta kiyim bilan yotish kerak deb o'zini o'zi qiynash emas, o'zining ixtiyorida yotishi mumkin. Faqat o'sha vaqtni va makonning pardasini, satrini, ehtiyotini qilish kerak. Odamlarni to'satdan kirib qolishlik ehtimolini oldini olish kerak. Shunaqa vaziyatlarda ixtiyoriy holatda yotsa bo'laveradi. Buni bunga o'xshagan vaziyatlarda ba'zi savollar bo'lgan. Erkak ayol munosabatlarida ham kiyimni yechish mumkin emas ekan deb ba'zi odamlar ba'zilariga shunaqa fatvolarni bergan. Er-xotinlar qiynalib yurishgan. Unaqa narsa yo'q. Er-xotin munosabatlarida, kechqurun yotib turish masalalarida inson o'zining mahrami, o'zining oilasi, o'zining haramida ixtiyoriy yurishlikka haqqi bor. Taqvo yuzasidan o'zini ehtiyot qilib, Allohdan uyalishga haqliroqmiz degan ma'nolardagi gaplar taqvo yuzasidan, lekin insonga bunday narsalarda majburiyat yo'q. Faqat kiyim bilan yotasan degan majburiyat yo'q. Shunaqa narsalarni to'g'ri tushunish kerak va yana shunda ahamiyat berishimiz kerak bo'lgan narsa, bilmagan mavzularimizga fatvo berishdan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ajra'ukum alal futya, ajra'ukum alal nar deganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Fatvoga shoshiladigan, fatvoga jur'at qiladiganinglar jahannamga jur'at qiladiganinglar deganlar. Ya'ni shoshilib jahannamga ketayotganga tashbih qilganlar. Bundan Alloh taolo hammamizni asrasin. Abu Adham degan birodarimiz tipratikanni so'rabdilar. Tipratikan go'shti bizni mazhabda harom, joiz emas. Abdulloh Mirzayev degan birodarimiz nega u domlalarni ha deb yomonlayverasizlar deyaptilar. Shunga o'xshagan umumiy ma'noda, agar bu men noto'g'ri tushunmayotgan bo'lsam, Abdulloh Buxoriy haqidagi gapimga nisbatan bu e'tirozni aytayotgan bo'lsalar, aynan shu uchun javob beribman. Ya'ni boshqa gap bo'lsa, men uzrimni qabul qilasiz. Abdulloh Buxoriyning biz ha deb yomonlayotganimiz yo'q. Bu gap noto'g'ri. Abdulloh Buxoriyning shaxsi sifatida bizning e'tirozimiz yo'q. Musulmon odam qo'ldan kelgancha dinga xizmat qilaman degan niyati bordir. Lekin faoliyatlari dindan siyosiy maqsadda foydalanish uchun ekanligi oshkor bo'lgan odam va ko'p ulamolarga nisbatan obro'sizlantirish kampaniyalariga olov qo'yib bergan odam. Bugungi kunda e'tibor beryapsizmi? Hozir faqat musulmonlarni chaynash, faqat musulmon peshvolariga nisbatan haqoratlar, kampaniyalar uyushtirish. Shu bugun menga bitta bola, bu sebzorlik bola ekan, dizayner, 99-yil bola ekan, yozyapti lichkamga haqorat qilib. Endi odob axloq, birinchi musulmon odam musulmon bilan ko'rishganda nima salomalik qilish kerak, u salomalik ham yo'q, haqorat bilan gapiryapti. Nimaga bunaqa haqorat qilyapsan deb gaplashib ko'rsangiz, shu Abdulloh Buxoriyga o'xshagan, Abdulloh Zufarga o'xshaganlarning tuzog'iga tushgan bola. O'shalar bularni to'ldirgan ichini, bularda sintez analiz degan fikriy qobiliyat yo'q, ilm yo'q, shariatni bilmaydi, odob axloqni bilmaydi, hayotdan tajribasi yo'q, din diyonat to'g'risida nima to'g'ri nima noto'g'ri ajratadigan saviya yo'q. Lekin ular to'ldirib qo'ygan, nafrat uyg'otib qo'ygan, atrofida faqat meni ishtasan, faqat haqni gapirayotgan manman. Bu O'zbekistondagi har bitta dindan gapirayotganlar saroy mullasi bular, tog'utlar bular, mana deb yolg'on, tuhmat, bo'xton bilan qoraytirib tashlashgan. Va bular o'sha ularning qo'lidagi qo'g'irchoq ekanligini bilmasdan bizni haqorat qilyapti. Meni haqorat qilyapti, ya'ni. Kel, qattasan boraman desam, kelmayman, gaplashmayman. Kelma, sizlamayapti. Gaplashmaymiz. Birinchi bo'pti, keling, keling, kel deyapti. Keyin borib shuni bechara qurbonlikka tushgan bola, buni bir ogohlantirish kerak, ota-onasiga borib tushuntirish kerak, noto'g'ri bu insonni qilayotgan ishi. Ertaga mana shuning oqibatida juda katta ummat zarar ko'rgan, bu ham shu zararga ketyapti deb ogohlantirib qo'yib, meni shaxsim emas,
ya'ni musulmonlarning manfaati maqsadida ko'rishaman desam, yo ko'rishmayman deyapti. Haqorat, tuhmat, bo'xton, o'shan u Abdulla Zufarlari kompaniyalari uyushtirgan fotomontaj, videorolik montajlar bilan meni murtaddan olib do'zaxiga solyapti. Abdulla Buxoriyning ham ishi shu edi. Shar'iy ma'nodagi qilgan faoliyatlarida asosiy o'ng planga, birinchi sahnaga chiqqan faoliyatlari musulmonlarni, ulamolarini haqoratlash, obro'sizlantirish edi. Shayx hazratlarini kofirdan olib murtadga, Yusuf Qardoviyni kofirdan olib murtadga, Ramazon Bo'tiyni Dajjaldan olib saroy mullasiga chiqarib tashlagan. Uni gapini bunga, buni gapini unga ishlatgan. Xuddi bugun Abdurahim Shoshiylar ishlatyapti-yu, uni kesib montaj qilyapti, buni o'rniga qo'yib kelyapti. Din dushmanlarining faoliyatlarini maydonda amalga oshirib bergan odamlar. Bundan ogohlantirishimiz kerak, Abdulloh Mirzayev birodarim. Ogohlantirishimiz kerak. Chunki din, shariat nuqtai nazaridan bularning qo'ygan tuzoqlariga tushgan odamlar qurbon bo'ladi. O'sha qurbonlikka indamasak to'g'ri emas-u. Jarga qarab, botqoqqa qarab tushib ketayotgan ummatga qarab, "Oy, to'xtang" deyishlikka haqqimiz bor bizni. Bizni gapimizga quloq solib, ilmiy asosda isbotlab bergan gaplarimizga tashakkur aytganlar shuncha yuzlab odamlar bor. Tashakkur aytib, xato yo'lda ekanligini ko'rishib, gaplashib bilgandan keyin har doim tashakkurini kamda qilmayotgan odamlar anchagina, talaygina. Biz menga nima, meni chaqmagan ilon ming yil yashasin degan turklarda shunaqangi salbiy maqol bor. Ya'ni shunaqa deydi, menga tegmagan ilon ming yil yashasin. Buni o'sha loqayt haligi faqat o'zining manfaatini ko'zlaydigan odamlarga nisbatan ishlatiladi. Biz unaqa emasmiz. O'sha ilon menga tegmayotgan bo'lsa-da, lekin musulmon birodarimni chaqiyapti. Men ogohlantirishim kerak. U bu ilon bu, buni zahari bor. O'zi Allohning makhluqi to'g'ri, lekin zaharli ilon, ehtiyot bo'l deyishim kerak. Mening vazifam bu. Shar'iy nuqtai nazardan mening mas'uliyatim bu. Bundan so'ralaman men, Abdulla Mirzayev. Siz so'ralmasligingiz mumkin. Chunki sizni gapingizni hech kim eshitmasligi mumkin. Va siz bundan mas'ul bo'lmasligingiz mumkin. Lekin men so'ralaman. Nimaga bu jaholatga chaqirayotgan, islom ummatini tamomila halokatga tortib ketayotgan odamlarni bilib turib ogohlantirmading degan savol menga bo'ladi. O'sha savolga javobni aytib qo'yibman hozirdan. Bu hujjat bu. Hech kimni qo'lidan yetalab olib borib, bu yoqqa o't, bu yoqqa o't deyishga meni imkoniyatim ham yo'q. Bu faoliyatni da'vosiya ham emasman. Lekin ogohlantirib qo'yishlik mening vazifam. Olganlar hidoyat topsa, Allohning rahmati, marhamatiga erishsa, savobdan umid qilaman. Agar bu gaplarimni olmasdan haqoratda davom etishsa, Allohim o'zing guvoh bo'l, yetkizdim deb aytishligi uchun, bahona uchun buni aytib qo'yaman. Zubayr Qosim Mirzayevich Ertakchi bobo degan profil oxiriga ko'zoynak taqib o'tdilar. Zubayr Qosim Mirzayevich Ertakchi bobo. Ismlari ancha uzun ekan. Menimcha yuqoridagi ismi familiyalari, pastdagi Ertakchi bobo laqablari bo'lsa kerak. Ertak aytish, Ertakchi bobo bo'lsangiz mayli, faqat yolg'on gapirmang. Ummatni yolg'on bilan aldamang. Boshqa odamga malomat qilishdan oldin malomat toshi bumerang ekanligini esdan chiqarmang. Ertakchi bobo Zubayr Qosimjonovich Ertakchi bobo. Tanishganimdan xursandman. Ahliddin Mavliyanov degan birodarimiz, assalomu alaykum. Junub bo'lgan kishi junub holatida soch soqol va tirnog'ini olsa bo'ladimi? Rahmat debdilar. Mana shu va alaykum assalom rahmatulloh. Shu mavzu ixtilofli mavzu, ixtilofki makruh deydi ulamolar. Chunki inson qayta tirilgan paytida
undan ajrab chiqqan a'zolar ham qayta tiriladi. Ya'ni biz umrimiz mobaynida qancha tirnoq olgan bo'lsak, soch olgan bo'lsak, bizdan ajrab chiqqan a'zolar ham qiyomat kuni qayta tirilgan paytimizda yana bizni o'zimizni a'zoyimizga qo'shilib tiriladi. O'sha qo'shilib tirilgan paytimizda junub holatida olib tashlagan a'zolarimiz junub holatida tiriladi. Shuning uchun makruh deydi ulamolar. Shuning uchun tahorat bilan g'usul qilib olgandan keyin a'zolardan soch olinadimi, tirnoq olinadimi olgan afzal. Bu taqvo ma'nosida shunga tavsiya qiladi ulamolar. Ahliddin Mavlyanov birodarimiz, bozorda erkaklar shortisi sotsa bo'ladimi? Ya'ni avratni to'la yopmaydi, tizzadan yuqori debdilar. Bo'ladi, u faqat buni ko'chada kiyishlik tavsiyasi bilan sotmaysiz. Uni uyda kiyishi mumkin, o'zini mahramlarini ichida kiyishi mumkin. Unga ko'chada avratini ochib yurgan odamlar o'zlari javobgar. Sotayotgan odam javobgar bo'lmaydi. Agar sotadigan narsangizni nimaga ishlatishligiga mas'ul bo'lsangiz, yer yuzida hech narsani sotib bo'lmay qoladi. Pichoqni ham sotib bo'lmaydi, olib odam o'ldirishi mumkin. Uzumni ham sotib bo'lmaydi, olib oborib undan aroq, vino yasashi mumkin degan. Ya'ni niyat, mulohaza ehtimoliy narsa bilan halol bo'lgan narsangizni sotishlikka monelik chiqib qoladi. O'shaning uchun siz o'zingiz halol bo'lgan narsani sotaverasiz, uning faoliyati ishlashligiga sotib olgan odam o'zi mas'ul bo'ladi. Nozim bin Azam degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz, Qur'on o'qilganda jim turib tinglash haqida oyat faqat namoz ichidagi tilovatga tegishlimi yoki har qanday vaziyatda debdilar. Qur'on o'qilganda, ya'ni muboshoratan qorining o'zidan eshitilayotgan, jonli eshitilayotgan qiroatga jim turib tinglash mutlaq aytilgan. Namozda hukm masalasida, qiroat masalasida bizni Hanafiylar olgan, lekin bu boshqa o'rinlarda ham Qur'onga quloq solishlik vojibligiga dalolat qiladi. وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ شاید رحم qilinsanglar, شاید Allohning rahmatiga erishsanglar, qachon Qur'on tilovat qilinsa quloq solib qotib tinglanglar degan oyat buyruq ma'nosi vojibga dalolat qiladi. Albatta bu hamma vaziyatlarga tegishli. Murod Kamolov degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz, ota hayotlik vaqtida mol davlatini farzandlariga bo'lib bersa bo'ladimi debdilar. Ota hayotlik paytida va kasal bo'lmagan, o'lim kasali bo'lmagan, sog' salomat bo'lgan paytida mol mulklarini xohlagan kishiga bo'lib taqsim qilib berishga haqqi bor. Farzandlariga bo'lib berishga ham haqqi bor, boshqalarga ham bo'lib berishga haqqi bor. Mulk uniki, mulkning tasarrufida inson ixtiyorli. Faqat u adolat yuzasidan qiyomatda so'ralishligini esdan chiqarmaslik kerak. Bir kishiga zulm qilib, boshqa bir odamga ko'p molni berib yuborib, boshqasiga haqqini, ya'ni adolatsizlik qilmasligi tavsiya qilinadi. Lekin bo'lib bersa, tiriklik paytida tarqatib yuborsa, uni o'zining ixtiyorida, u merosga qo'shilmaydi. Tiriklik, sog'lom paytida berib yuborgan mulklari u o'sha olgan odamning mulki sifatida tasarruf qilinadi keyin. Nozim bin Azam degan birodarimiz, men Shayx Samarqandiy haqida fikringizni bilmoqchi edim. Savolim nojoiz bo'lsa uzr debdilar.
juda ko'pchilik so'raydi, shuni har doim javob beramiz. Shaxslar to'g'risida fikrlarimiz ularni musulmon sifatida e'tirof qilishimizni doim aytib kelganmiz. Ular musulmon deb bilamiz, lekin ularning faoliyatlarida islom ummatining ichida ixtiloflar chiqayotganligini ham ilova qilyapmiz. Mazhab masalalarida ummat amal qilib turgan mavzulardagi dalillarni zaiflikka chiqarib, o'zlari ma'qul degan fikrlarni bu quvvatli deb ummat ichiga ixtilof tarqatayotganlari bor. O'sha mavzularda tavsiya qilinmaydi. Xususan ba'zi davlatlar, xususan bizni mamlakatimizda Shayx Sodiq Samarqandiy hafizahullohning suhbatlari eshitilmaslik bilan malakalangan. Diniy qo'mita tavsiya bermaydi. U kishining suhbatlari sizni telefoningizda yoki o'sha hard disklaringizda chiqib qolsa, u jinoiy malakalanishligi mumkin. Shuning uchun musulmon odam ziyrak bo'lish kerak. Bunday narsalardan huda behudaga o'zini faoliyatiga ta'sir qiladigan ishlarga aralashmaslik kerak. O'zbekistonda musulmon ulamolarimiz yetarli va ular ichida insof doirasida fatvo so'rasangiz, masala so'rasangiz, ilm olmoqchi bo'lsangiz, javob beradigan imkoniyat qidirib topsangiz bo'ladi. Yetarli emas deyishingiz mumkin, to'g'ri, yetarli emasligiga butun dunyoda bu vaziyat bor. Lekin bilib turib, ko'rib turib o'zingizni ya'ni halokat aniq bo'lib turgan narsalarga tashlamaganingiz afzal. Usmon Sagdiyev degan birodarimiz: bir do'stimga sigaret odamni o'ldiradi, umring qisqaradi desam, taqdir yozib bo'lingan, qalam qurgan deyapti. Cheksam ham chekmasam ham shuncha yashayman deyapti. Mana shu qadarga nisbatan biroz bilimsizlik oqibatida chiqayotgan gap. O'sha namoz o'qisam ham o'qimasam ham o'sha Allohning aytgani bo'ladi. Qadar yozilgan, qalam qurgan deyishlik bu jabariy bo'lgan, jabriy bo'lgan tariqaning aqidasi, ixtiyor sifatini inkor qiladi ular. Bu adashgan toifa, ulamolarimiz bularni adashgan toifa ekanligini, aqidalarini botil ekanligini isbotlashgan. Tarix kitoblarimiz, aqida kitoblarimiz ularning botil faoliyatlarini fosh qilishlik ma'nosida to'liq yotibdi. Qadar haqiqatda yozib qurib bitilgan, lekin qadarda shunday yozuvlar bor. Ya'ni musulmon odam shuni yaxshi bilishlik kerakki, bizning qadarda nimalarga ro'baro kelishligimiz bizga e'lon qilinmagan. Nima bo'ladi bizning ertaga kunimiz? Hozir bir soatdan keyin holatimiz nima bo'ladi? Bilmaymiz buni. Lekin biz aniq bilamizki, Alloh subhanahu va taolo o'zingizlarni o'zingizlar o'ldirmanglar degan oyat bor. Zahar ichib bo'lsa ham, o'zingizlarni osib bo'lsa ham o'ldirmanglar degan oyat bor. Zahar ichib o'ldirgan odam zahar ichsa o'lishligi qadari ilohiyda bor. Zaharning insonni o'ldirishlik xususiyati Alloh tomonidan qo'yilgan xususiyat u. Ichgan odam o'ladi u. Va qasddan zahar ichib o'lgan odam nima uchun sen zahar ichding degan qiyomatda savolga javob berish kerak. Ha, qadar yozilgan edi desa Alloh taolo to'g'ri yozilgan qadar, lekin senga men zahar ichmagin deganman-ku deydi. Nimaga ichding deydi? Mana shu savol sigaret chekkanlarga ham beriladi. Sigaret cheksam ham o'sha umr, chekmasam ham o'sha umr desa aytiladiki, ha, sigaret cheksang rak bo'lib o'lasan. Ya'ni masalanda hozirgi kundagi ilmiy asos shu. Sigaretning zahar ekanligini isbotladi. Ilmiy fan isbotlab turibdi. 100 ta rak bo'lgan odamni o'rganishsa, 60-70% sigaret orqali rak bo'lyapti. Shuning uchun sigaretning qutilariga chekma o'lasan deb yozyapti. Hozir yangi qonun rak bo'lib chirib ketgan o'pkalarni real rasmlarini olib sigaret qutilariga yopishtirishligini taklif qilishyapti. Ba'zi joylarda yopishtiryapti shuni. Chunki o'lim ekanligi aniq sigaretning orqasidan. Va chekmagan odamning umri o'sha
bu halokatdan qutulishligi ham qadar o'zi. Masalan deylik, o'sha inson o'zini o'zi osishligi qadarga ko'ra o'ladi u. Lekin nimaga o'zingni osting degan savolga javob berish kerak. Bu savolga javob bera olmaydi. Javob bera olmagani uchun qiyomatda abadiyan shu o'zini o'zi osishlik bilan jazolanadi. Sigaret chekkan odamga ham aytiladi, ha, to'g'ri, sigaret cheksang qadar zaharlanasan, o'lasan. Lekin nimaga chekding degan savolga kim javob beradi? Usmon Sagdiy birodarim, shu o'rtog'ingizga shuni so'rang, to'g'ri? Taqdir yozib bo'lingan, qalam qurigan. Cheksang o'lasan, chekmasang o'lmaysan, uzoqroq yashaysan degan qadar bo'lishi mumkin. Bilmaymiz-ku buni biz. U bizga ma'lum emas u. Shuning uchun chekmaslikka buyurilganmiz. Zahar ichmaslikka buyurilganmiz. Vala taqtulu anfusakum degan Alloh taolo. O'zingizlarni o'zingizlar o'ldirmanglar degan. Vala tulhiku vala tulqu bi aydikum ila tahlukati degan Qur'oni Karimda. O'zingizlarni o'zingizlar halokatga otmanglar, tashlamanglar degan. Bu buyruqlar bekorga emas-da. Jinoyat qilgan, ya'ni harom ishlarni qilgan odamlar haromdan so'raladi. So'raladi, nimaga qilgansan buni deydi. O'sha so'roqqa, o'sha savolga javob berishga agar kuchi yetsa, haqiqatda men javob bera olaman desa, uni bizning ishimiz yo'q, qo'ldan tutib qola olmaymiz uni. Shuning uchun bunaqa masalalarda qadar ekan deb harom ishni qilishlikka haqqi yo'q hech kimning. Harom ishni qilsa o'sha qadar bo'ladi, lekin so'raladi. Bir o'g'ri bog'ga kirib o'g'irlik qilib tursa, egasi kelib qopti. Keyin egasi ushlab uni, nimaga sen o'g'irlik qilyapsan desa, qadar debdi. Qadarga ko'ra o'g'irlik qilyapman, bu ham meni rizqim desa, keyin bog'bon uni kaltaklab qopti. Nimaga uryapsan desa, bu ham qadar debdi. Sen bog'da o'g'irlik qilganing uchun kaltak ham qadar shu. Sigaret cheksang rak bo'lib o'lishing ham qadar hisoblanadi. O'shaning uchun bunaqa narsalarda so'z o'yini qilmaslik kerak. Shaxsiy xumoridan kechib, shaxsiy maxfiy shahvatidan voz kechib, Alloh harom qilgan narsani tark qilish kerak. Shunda to'g'ri bo'ladi. Dotto Alife degan profildan aytyaptilar. Kitob sovg'a qilasiz deb cho'chib ketgandir, hazil debdilar. Hazilni o'z o'rni bor. Shariat haqida gaplashayotgan odamga hazil qilishlik to'g'ri emas. Qur'oni Karim Alloh subhanahu va taolo bunday ishlarni qiladigan odamlarga keskin oyatlar nozil qilgan. Ya'ni va ma huwa bil hazil degan Qur'oni Karim hazil gap emas. Shariat hazillashadigan narsa emas. Bo'lgan hodisalar to'g'risida biz bu hodisalar bo'lib o'tmasidan oldin ham provokatorlarning provokator ekanlarini, rasvo insonlarning rasvo insonlar ekanligini, agar chandiki ularning og'zidan chiqayotgan gap musulmonlarning soddaligidan foydalanib, o'zining shaxsiy manfaati uchun foydalanishga harakat qilayotgan bo'lsa-da, ularni biz din dushmanlari ekanlarini ogoh qilib, e'lon qilib kelganmiz. Vaziyatdan foydalanib, bunaqa holatlarda musulmonlarni hamma yeb chaynab turgan paytida hazillashib bo'lsa ham musulmonlarga ta'na qilishlik to'g'ri emas. Dotto Alife. Ertaga shu musulmon birodaringiz to'g'risida bu haqiqatan hazillaringiz siz zararingizga ishlab qolish ehtimoli bor, shundan ehtiyot bo'lganingiz ma'qul. Din hazil emas, shariat nuqtai nazaridan bo'layotgan mavzularda hazil bo'lmagan afzal.
Nodir Ishbo'riyev degan birodarimiz. Dinimiz islom bo'lsa, kitobimiz bitta bo'lsa, nimaga ixtilof qilamiz? Nasroniylar 300 dan ortiq firqaga bo'lingan. Yana ular ixtilof qilmaydi ya, deyapsiz. Tashvishingiz, din haqidagi g'amingiz, tashakkur, maqtovga loyiq, lekin ma'lumot biroz zaifroq ma'lumot. Ahli kitoblar tafriqalari mashhur. Ularning tafriqalari xatarli darajada. Ular bir-birlarini kofir deyishadi. Har bir cherkov alohida din ularda. Har bitta cherkovni alohida din deyiladi. Boshqa cherkovni tan olmaydi. Ularning ixtiloflari maslakda, aqidada, tushunchada bir-birlarini dindan emas, kofir deb e'lon qilishgan. Bizdagi havorijiylarni tushunchasida ularning ixtilofi. Bizda havorijiylar o'zidan boshqani kofir deydi-yu. O'zini musulmon deydi, boshqalarini kofir deydi. Amal bilan musulmonlarni hammasini kofirga chiqarib, uni aytmagan gapni gapirmasangiz, ular xohlagan gapni gapirmasangiz, Qur'on oyatlarini hammasini fatvo tafsir qilib bersangiz ham haqni gapirmayapti deydi. Xuddi shunaqa ularning ahvoli. Lekin bizdagi ixtiloflar ikkiga bo'linadi. Bittasi salbiy ixtiloflar, ikkinchisi ijobiy ixtilof. Ijobiy ixtilofga shu mazhab ulamolarining mazhablari kiradi. Ulamolarning fikriy dunyoqarashi ilmiga suyangan bayonotlari kiradi. Bular ijobiy ummatning amal qilishligidagi maydonning kengayishiga sabab bo'ladi. Ikkinchisi salbiy ixtilof. Salbiy ixtilof to'g'risida ulamolar ko'p gap gapirishgan. Umumiy xulosasi mag'zi shuki, johillar o'zi bilmagan ishdan gap ochishligi ixtilofga sabab bo'ladi. Ahli ilmlar o'rtasida ixtiloflar o'sha mazhab ulamolarining ixtilofiga o'xshagan ummatga foyda beradi. Lekin johillar mavzuga aralashsa, dindan, shariatdan ma'lumoti bo'lmasdan turib ulamolarga aql o'rgatishni boshlasa, mana buni gapirishingiz kerak edi, nima uchun mana buni gapirmayapsiz deyishni boshlasa, ixtilof o'shanda salbiylashadi. Johilga tushuntirib bo'lmaydi, voy johil, sen taklif qilayotgan narsani gapirsa, senga o'xshab qoladi, ahli ilmlar o'shani gapirmaganda ham ilm bor. Ya'ni haq faqat sen taklif qilayotgan, sen tavsiya qilayotgan haq emas. Desangiz tushunmaydi. Va buning oqibatida obro'sizlantirish ulamolarga, va alaykum assalom rahmatulloh. Haqorat, malomat toshlarini otish bo'ladi va mana shuning oqibatida dushman o'sha johillarni orqasidan turib qo'llab-quvvatlaydi. Bor deydi, gazni bos deydi, orqangda turibmiz deydi. Xohlasang, senga qurolam beramiz deydi. Qurolam beradi. Mamlakatni butun boshli millatni rasvo qilishlik uchun o'shalardan foydalanadi. Mana bu salbiy ixtilof. Demak, salbiy ixtilofdan chiqish uchun nima qilish kerak? Har kim o'zini ishini qilish kerak. Bilmagan mavzusiga musulmon odam aralashmasligi kerak. Bu mantiqan ham Qur'on oyatlari, hadisi shariflarning matnida ham aqli sog'lom odam tushunadigan gap bu. Bilmagan mavzuga aralashmaslik kerak. Hozir asosiy ijtimoiy tarmoqlardagi klaviatura qahramonlari nima deydi? Men deydi, o'zi ilmim yo'q, lekin sen mana u gapni gapirishing kerak edi deydi. Naqadar mantiqsiz, naqadar asossiz gap. Sen o'zi bilmasang, boshqa odamga nima gap gapirish kerakligini qaysi asosga ko'ra tavsiya qilyapsan? Nima haqqing bor seni? Mana bu ishni qilishing kerak deyishga. Shuni mantiqan o'ylab ko'ring axir. Bir odam qalb jarrohligi bo'yicha 15 yil o'qigan. Otangiz farazan deylik bir insonni yaqin odami kasal bo'lib qoldi, yuragini jarrohlik operatsiyasi qilishyapti. Operatsiya stoliga kirib olib turib, "Men o'qimaganman-u, lekin mana bu tomirni kesishing kerak, mana bunisini ulashing kerak" desangiz to'g'ri bo'ladimi? Buni yo'q deysiz, har bir odam yo'q deydi. To'g'rimi? To'g'ri. Nimaga din haqida o'zi ilmim yo'q-u, lekin mana buni gapirishing kerak edi. Shariatni men bilmayman-u, mana buni qilishing kerak edi deyapti, nimaga? Mana shu narsalarga e'tibor berishimiz kerak. Ixtilof, ijobiy ixtilof, ulamolarning ixtiloflari, johil odam aralashgan ixtiloflar, bular salbiy ixtilof. Johillar jim turganda edi Hazrati Ali'ning gaplari. Ummat ixtilofga tushmas edi, fitna bo'lmas edi. Izzatulloh G'afurov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Kufrdan keyingi odamning
oldingi amallari nima bo'ladi debdilar. Bu joyda kufr ikki xil bo'ladi. Kufr haqiqiy kufr bor va kufrun duna kufr bor. Ibn Abbosdan qilingan rivoyat bor. O'sha Mo'ida surasining 44-oyatida Alloh subhanahu va taolo "Omal lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul kafirun" oyatidagi ana o'shalar kofirdirlar degan oyatni tafsirida Ibn Abbos aytadilarki, kufr duna kufr bor, ya'ni kufrdan past kufrlar bor. Ya'ni amalda kufr bo'lsa-da, amalni o'zida, lekin u insonni millatdan, ummatdan chiqarmaydi. Bularning amallari gunoh sanalsa-da, oldingi amallarini habata qilmaydi. Lekin ochiq oydin kufri bavoh deydi. Ochiq oydin kufr bo'lsa, uning oldingi amallari habata bo'ladi. Masalan, deylik bir odam haj qilgan, hajdan keldi va ochiq oydin men dinni inkor qilaman, musulmon emasman, men kofir bo'ldim, sallan diningga tupurdim desa, bu odam keyin tavba qilsa, islomga qaytsa va buni ustida haj joriy bo'lmagan bo'lsa, bu odam hajni qaytadan qilish kerak bo'ladi. Oldingi amallari habata botil bo'ladi. Va bunga o'xshagan mavzular mahkama mavzulari, ijtimoiy mavzu bo'lganligi uchun insonning amali shar'iy nuqtai nazardan hukm talab qiladigan, qozilik talab qiladigan, muftiylik talab qiladigan ishlar bo'lganligi uchun buni har bir shaxs o'zidan o'zi xulosa chiqarmaydi. Ilmiy ma'noda Izzatulloh G'ofur birodarimizning savollariga ilmiy ma'noda javob shu. Bilmasdan qilib yurgan odamga bu amal kufr desangiz, tavba qilsa, u inshaalloh tavbasidan umid qilinadi. Ochiq oydin bilib turib kufr keltirdim men, dindan kechdim desa, oldingi amallari habata bo'ladi, botil bo'ladi. Ularni qaytadan qilish kerak. Ya'ni o'qigan namozlari qazo hisoblanmaydi, ya'ni namozlari ham botil bo'ladi. Yangitdan namoz o'qigan, yangitdan ibodat qilgan hisoblanadi. Oldingi amallari Alloh subhanahu va taolo xohlasa kechirib yuboradi. Umid Kamilov degan birodarimiz: "Assalomu alaykum. Mushuk so'lagi najasmi?" debdilar. Mushuk so'lagi, mushuk bu oilada insonlar bilan birga yashaydigan hayvon va bunga ijozat bor. Uning so'lagining najosat emasligini mutlaq ma'nosida ulamolar aytadi, lekin sichqonni yeb, o'sha yegan zahoti boshqa idishdagi narsaga tegsa najas qiladi. Og'zida qon bo'lib turib, lekin og'zidagi qonni yutib, labini yalab turib keyin ichsa, un makruh deydi ulamolar. Makruh harom emas, makruh bo'ladi. Shu ikki xil holat, ya'ni mushukni, sichqonni yeboq boshqa narsaga og'zini tegizsa najas bo'ladi. Lekin odatiy holatda tegsa, u makruh bo'ladi, harom bo'lmaydi. Akmaljon Akbarov degan birodarimiz: "Ayrimlar ayrimlarga la'nat aytishyapti. Musulmon musulmonga la'nat aytishligi joiz emasligini eshitgandim. Shu haqida tushuncha bering" debdilar. Bu haqida alohida suhbat qilganman. Taxminan 1 soatcha suhbatimiz bor. O'sha la'natning joiz emasligi, kimga la'nat aytsa bo'ladi-yu, kimga bo'lmasligi. La'natni ko'paytirgan odam dunyoda shahid, qiyomatda shohid bo'la olmasligi to'g'risida bir qancha matnlarni keltirib suhbat qilganman. Shuni tavsiya qilaman, Akmaljon Akbarov, bir qidirib topib eshitib ko'ring. Ilhom Xolmirzayev birodarimiz: "Merosga kirmaydimi? Sog'lom paytiga molini bo'lib bersa, tushunmadim, shuni to'ldirib keting" debdilar. Sog'lom paytida inson o'zining molini, mulkini tasarruf qilib, ihson, sadaqot, xayriyat berib qilib yuborsa, u merosga qo'shilmaydi. Merosdan hisoblanmaydi. Chunki u o'zi tasarruf qildi, kimgadir berdi, o'g'liga berdi, qiziga berib yubordi uni. Uning mulki endi u. Olgan odamning mulki, bergan odamning mulkidan chiqib ketgan bo'ladi. Agar u kasal bo'lgan paytida, o'lim to'shagida yotganda berib yuborgan deydi, unda o'zining mulkining 3dan 1iga haqli bo'lardi xolos. Qolgan qismini merosxo'rlar yo'q, otamiz bemorligida bergan, buni sen olishga haqqing yo'q deydi, merosga qo'shadi keyin uni.
sog'lom paytda berib yuborgan narsalari merosga qo'shilmaydi. Abdulloh Abdulloh degan birodarimiz: "Otam ko'p aroq ichadi, uyda namoz o'qishga qiynalyapman. Uydan ketishim joizmi?" debdilar. Agar otangizni avvalo Alloh subhanahu va taolo insof bersin, haqni tanishtirsin, Alloh harom qilgan narsalardan o'zi qutqarsin, shu dunyoni o'zida ko'zingiz quvonib, otangiz bilan birga ibodatlarda, namozlarda, masjidlarda bo'lishingizga Alloh subhanahu va taolo o'zi yordam bersin. Hidoyat oson, namozlaringizda ko'proq duo qiling otangizni haqqiga ham. Albatta sizni musibatingizni Alloh subhanahu va taolo yengil qilsin, duo qilamiz. Lekin otangizni tashlab ketib yuborishingiz to'g'ri emas, yaxshi emas. Otangizga nisbatan oldida turishingiz, uning ehtiyojlariga qarab turishingiz, unga musulmon o'g'il sifatida haqlarini ado qilishingiz vojib hisoblanadi. Qur'oni Karim ota-onalar to'g'risida Luqmon hakimning tavsiyalarini Luqmon surasida bizga bayonot bergan Alloh taolo Luqmon hakim ota-onaga yaxshilik qilishlik ma'nosidagi tavsiyalarda agar ota-ona mushrik bo'lsalar ham ularga dunyoda yaxshilik bilan sohib bo'lishlikka buyurgan. Ota-ona o'g'ilni ilmsizlarcha shirkka buyursa, butga sajda qilishlikka, aroq olib kelishlikka, zino qilishlikka, harom ishlarni qilishlikka tavsiya qilsa, ota-onaga bu ma'noda itoat qilinmaydi. Lekin ota-onaga itoat qilinmaydi degan gapni shu bilan to'xtatmay, Qur'oni Karim davom etadi. Aytadiki, "Fala tuti'huma va sohibhuma fid dunya ma'rufa" deydi. Ularga bu shirk masalasida, Allohga isyon qilinadigan mavzularda itoat qilmagin, lekin dunyoda ularga ma'ruf yo'l bilan, yaxshilik yo'li bilan sohib bo'lgin. Ularning ko'ngliga qaragin, ularni xizmatini qilgin deydi. Otangizga nisbatan shunday mehribon vaziyatda imkon qadar ularning ko'nglini topadigan harakatda bo'lishingiz kerak. Albatta namozlaringizda duo ham bunga qo'shilish kerak. Keyin ularning dunyodagi ehtiyojlariga, hojatlariga qarashingiz kerak. Aroq ichgan ota kofir bo'lib qolmaydi o'zi asli. Gunohga botib qolgan, gunoh qilyapti odam. Musulmonman deydi inshaalloh o'sha inson ham. Ularni ham qalblaridagi iymonni harakatlantirish, ularning qalbidagi iymonni hayajonlantirish uchun fursat boylash kerak. Tashab ketvorsangiz yana qolib ketaveradi o'sha vaziyatda. O'shaning uchun harakat qiling, sabr qiling, uyda namoz o'qishga qiynalishingizni o'zi ikki barobar ajr sizga. Alloh taolo kuch-quvvat bersin. Duo qilamiz. Haq taolo sizni otangizni ham hidoyatini ko'rishligini sizga va ummatga nasib qilsin. Birodarlar, shu joyda suhbatimizni yakunlaymiz. Ancha bo'lib qoldi shekilli, ya 1 soatdan o'tibdi. Oxirgi savolni o'qiylik. Bitta. Zulfiya Yagdarova degan singlimiz: "Assalomu alaykum. Eshitishimcha inson umri davomida 70 ming marta kalima aytib xatm qilish kerak ekan. Shu to'g'ri aytib bering" debdilar. Bu tasavvuf ulamolarining, ruhiy tarbiya ustozlarining tavsiyalaridan biri. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo "Ya ayyuhallazina amanu zkurulloha zikron katira" degan. Ey iymon keltirganlar, Allohni ko'p zikr qilinglar degan. Zikron kathira, ko'p zikr qilinglar degan. O'sha kathiraning adadi nechchi? Qachon ko'p bo'ladi? Degan savol Qur'oni Karimda ochiq-oydin yo'q buning javobi. Qachon biz zikr qilganimizda Allohni ko'p zikr qilgan bo'lamiz desa, ruhiy tarbiya ustozlarimiz, ulamolarimiz tavsiyalari bir zikrni sanog'i 70 mingga chiqsa, o'sha zikr ko'p zikr qilganlik martabasiga erishadi. Bu zikrlar har xil. Allohu akbar ham zikr, subhanalloh ham zikr, subhanallohi va bihamdihi subhanallohil azim, bu ham zikr, la ilaha illalloh, bu ham zikr, la havla va la quvvata illa billah. Bular hammasi virt zikrlar. Har bir zikrni olib, shu zikrning sanog'ini yetkazib qo'yaman desangiz, ya'ni ko'p zikr qiluvchilar safiga kiraman desangiz, ixlos bilan 70 mingga yetkazishlikni tavsiya qilishadi. Ulamolar istig'for masalasida bir odam qarzga botib qolsa, bir odam farzandsizlikdan qiynalayotgan bo'lsa, bir odam hayotda qiyinchilik torlikka tushib qolgan bo'lsa, shunga o'xshagan mavzularda nima qilsam bo'ladi deganda
istig'forni ixlos bilan 70 ming marta ayt, yechimini Alloh subhanahu va taolo senga beradi deydi, tavsiya qiladi ulamolar. Buni tajribalarda bo'lgan hodisalar ham bor. Bu tajribaviy narsa, ya'ni payg'ambar alayhi salatu vasallamning hayotlarida, sahobalar davrida, salaf ulamolarning hayotlarida bunga o'xshagan hodisalar rivoyati ochiq-oydin ko'rinmasa-da, lekin ruhiy tarbiya ulamolarimiz buning tajribasi o'laroq manfaati borligini keltirishgan. Sanoq 70 mingtani qatdan olding desa, biz uni hozir aniq hadis oyatlardan topib bera olmaymiz, lekin sanoqlar borligi to'g'risida dalillar bor. 33 marta subhanalloh, Allohu akbar, alhamdulillahni aytish haqida hadislar bor. 100 marta la havla va la quvvatani aytish haqida hadislar bor. Bir ayolning o'g'li mushriklar qo'liga asir tushib qoladi. Shunda payg'ambar alayhi salatu vasallamdan yordam so'rab kelganda payg'ambar alayhi salam la havla va la quvvata illa billahni o'qishni tavsiya qiladilar. Agar rivoyatda adashmayotgan bo'lsam, yoki u ayol shu la havla va la quvvata illa billahni jannat kalitlaridan biri ekanligi to'g'risida hadisga ishonib, buni zikr qiladi. Bir qancha sanoq qilganda o'g'il nafaqat asrdan qochib keladi, balki qo'lida bir 50-60 ta tuya bilan keladi. Mushriklarning tuyasini g'animat qilib olib keladi. Bu o'sha la havla va la quvvata illa billahning barakotidan degan roviylarning sharhlarida bu gaplar bor. O'shaning uchun Zulfiya Agdarova berayotgan savolingizda xatm ma'nosi emas, o'sha zikrni Qur'onda ko'p zikr qilinglar Allohni degan buyruqda ko'p kalimasidan ko'zlangan maqsad nima deganda, ba'zi ulamolar har bir zikrning sanog'i 70 mingtaga yetishligi deyishgan. Vallohu a'lam. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni bu bo'lgan suhbatlarda o'zi manfaatlantirsin. Xato, nuqson, kamchiliklarimizni afv qilsin. Qalbimizni ixlos bilan o'zi to'ldirsin. Tillarimizdan haqni joriy qilsin. Xato, nuqson, kamchiliklarimizni o'zi dunyoni o'zida afv qilsin. Oxiratda bizlarni maqomlarimizni payg'ambar alayhi salatu vasallamning sahobalari davrasida bo'lishligini, ularning jannatda diydorlarini bir majlisda ko'rishimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.